bundan kelib chiqadiki kishi dilida tasdiqlagan narsani uzrsiz tilida aytmasa u allohning nazdida mo'min bo'ladi lekin odamlarning nazida mo'min hisoblanmaydi fir'avnni atrofida yurgan bir qancha odamlar musulmon bo'lgan lekin musulmonligini oshkor qilaolmagan chunki oshkor qilsa bo'ldi firavn o'ldirardi endi aksincha tilida aytib dilida tasdiqlamasa odamlarning nazarida mo'min hisoblansada lekin aslida u munofiq bo'ladi demak chin mo'min bo'lish uchun kishi dili bilan tasdiq qilgan narsani tili bilan ham iqror qilishi shart qilingan munofiqlarni bilasizlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam davrida bo'lgan madinadagi munofiqlar musulmonlar g'alaba qozonsa musulmonlar tarafiga o'tib olgan biz sizlarni dedik deb mushriklar kofirlar g'alaba qozonsa biz ularni aldadik deb bular tomonga o'tgan munofiq degani shu munofiq qo'pol qilib aytganda buzuq qo'yga o'xshaydi hali bu qo'chqorga boradi hali bu qo'chqorga deganlar munofiqlar shunaqa kim g'alaba qozonsa kimni qo'li baland bo'lsa o'shalarga o'tib ketaveradi bir joyda turish yo'q musulmon inson qalbida ham tilida ham tasdiqlashi haqiqiy mo'minligiga daolat qiladi lekin tili bilan musulmonman deb qalbi bilan ishonmasa bizni ko'zimizda mo'min bo'lgani bilan demak u ollohning huzurida mo'min bo'lmaydi